Boshimda ipak ro'molim, yonog'imda bir dona Ey. xol. Tushunmadim. Sen choy quyyapsanmi? Nima qilibdi, oyijon? Har doim qilib yurgan ishim. Voy, dadajonsi, hech qilmagan ishingizni qilyapsiz-da. Qani, menga bering, men o'zim qo'yaman. Yo'q, Kel. qo'ying, qo'ying, iltimos. Shunga qara. Ko'zingga nima qildi? Yiqilib tushdim. Nima qildi ko'ziga? Voy, men qayerdan bilaman, oyijon? Erkak kishi ko'chada erkaklar urushgandir-da, ha, dadajonisi, ha? Ey, men seni erkak qilib tug'anman. Naq 6 kilo tug'anman. Vatan, xudo rahmati, ul tug'dim. Voy, ul ko'rdim deb butun mahallaga jar solgan. Ey, turishimga qara. Ey. Xotindan qarabsan-ku. Ey, menga qara. Agar shundayliging bilganimda bormi? Tug'ilganingda ostimga bosib o'ldirgan bo'lardim seni. Nima qilasan? Man choyni yangilab kelay.